Assalomu alaykum Abu Bibi obunachilari, YouTube tarmoqlariga yangi video joylashda davom etamiz. Mana 2 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan o'g'il bolalar uchun har xil kiyim-kechaklar do'konimiz ochildi. Videoni ko'proq tarqatish uchun like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Bizlarga aloqaga chiqish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. 91 205 45 17. Hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar uchun optim narxlarda futbolka shortlarimiz, shilkali, pachkali dvoykalarni tavsiya qilamiz. Yangi yuklar chiqsa yana video joylaymiz. Assalomu alaykum Abu Bibi obunachilari, YouTube tarmoqlariga yangi video joylashda davom etamiz. Mana 2 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan o'g'il bolalar uchun har xil kiyim-kechaklar do'konimiz ochildi. Videoni ko'proq tarqatish uchun like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Bizlarga aloqaga chiqish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. 91 205 45 17. Hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar uchun optim narxlarda futbolka shortlarimiz, shilkali, pachkali dvoykalarni tavsiya qilamiz. Yangi yuklar chiqsa yana video joylaymiz.